Xotira pastligidan, diqqat yetishmasligidan qiynalyapsiz mi? Miya, asab tizimi kasalliklari yoki tushunarsiz bosh og'rig'i bezovta qilyaptimi? Xavotirlanmang. Endilikda Shahzod Dildora tibbiyot markazida bu kabi xastaliklarni yangi transkranial magnit stimulyatsiya apparati yordamida davolash yo'lga qo'yildi. Ushbu apparat bosh miya ichiga magnit impulslari yuborish orqali tiq tekkizmay, nerv faoliyatini tiklash imkoniyatini beradi. Magnit impulslar miya hujayralarini faol tiklaydi va siz darddan qutulasiz. Bu apparat ko'proq bosh miya insultlaridan keyin bo'ladigan asoratlarda, Alzheimer, Parkinsonizm kasalliklarida, orqa miya travmalaridan keyin mana glubokiy paraplegiyalar, paraparizlar bo'lib qolganda yoki insultlardan keyin gemiparizlar bo'lib qolganda, oyoqlar ishlamay qolganda juda ham yaxshi effekt beradi. Buning asosan nerv hujayralariga ta'sir qilib, shikastlangan nerv hujayralarini tiklab, ularda orasidagi sinapslarni ham tiklab, yaxshi natijalar ko'rsatilmoqda. Bu pediatriyada ham ishlatiladi. Masalan, hozirgi paytda chiqib qolgan autizm kasalliklarida, yosh bolalarda, ZPR, zadetska rechi va psixiska razvitiyalarda, nutq va psixikasi yetishmovchilik bo'lgan bolalarda, detskiy serebralni paralichlarda juda ham yaxshi effekt bo'lyapti. Masalan, logonevrozlarda, undan tashqari birinchi o'zi depressiyaga ta'sirini ko'rib, o'shandan keyin depressiyalarni tuzatganlarni, nevrozlarni, masalan, psixiatriyadan tuzatganlarni ko'rib, buni tatbiq qilgan. Bu o'zi aslida Rossiyada, chet ellarda 10 yil, 15 yillardan beri ishlatiladi. O'zimizga endi keldi. 1-2 yil bo'lib qoldi mana Toshkentga, Surxondaryoga mana 5-6 oy bo'lib qoldi. Bitta shuni o'zini olib keldik. Juda ham effekt natijalari yaxshi hisoblanadi. Klinikada elektroensefalograf apparati yordamida bosh miyaga taalluqli barcha kasalliklarni aniqlab berish imkoniyati ham mavjud. Manzil Termiz shahri Istiqlol ko'chasi 7-uy. Mo'ljal viloyat Qo'g'irchoq teatri ro'parasi. Shahzod Dildora tibbiyot markazi.